Janubiy Koreyada bolalarga nisbatan zo'ravonlik uchun o'lim jazosi joriy etildi. Bunga sabab esa mamlakatda shu turdagi jinoyatlar soni oshib borayotgandir. Milliy assambleyaning yalpi majlisida hokimiyat bolalarni zo'rlaganlik uchun jazo to'g'risidagi qonunni qayta ko'rib chiqishga qaratilgan qonun loyihasini qabul qildi. Unga ko'ra, o'ldirish niyatida bo'lmagan taqdirda ham bolalarga zo'ravonlik qilganlar qotillik uchun aybdor deb topiladi. Ta'kidlash joiz, yalpi majlisda qatnashgan 254 ta deputatdan 252 nafari qonunni qabul qilish uchun ovoz berdi. Bir nafar deputat qarshi chiqdi va yana bittasi betaraf qolgan. Islohotlarni amalga oshirish uchun, joylarga yangiliklarni olib kirish uchun va odamlar hayotini yaxshilash uchun qilinayotgan sa'y-harakatlar davomida ming afsuski cho'ntagini o'ylab faqat jig'ildoniga, nafsiga qul bo'lganlarning ham uchrab turishi afsus bilan qayd etiladigan holat. Endi Singapur tajribasi ko'p misollar orqali keltiriladi, Xitoy tajribasi ko'p misollar orqali keltiriladi. Korrupsiyaga qo'l urganlarga o'lim jazosini tayinlash kerak emasmi degan fikrlarni olg'a suradiganlar bor. Bu umuman insoniylikka to'g'ri kelmaydi deb ularga yengil ko'z bilan qaralgani sari ko'ryapsiz, 25 minglab, 15 minglab, 10 minglab AQSh dollarlarini o'marishda davom etishmoqda. To'g'ri yo'lni tanlashda adashayotganlar uchun navbatdagi lavhada qamoqxonadagi mahbus, hunarmand mahbus ozodlik haqida gapiradi. Men shuka tulkani qizimga yasadim. 18 yoshga to'ldim shunga. Tug'ilgan kuniga sovg'a qilaman yasadim. Madaminbek aka qizalog'i uchun yasagan qutichani hoziroq olib borib bera olardi, lekin buning iloji yo'q. Madamin aka sud zalidan 51-sonli manzilli koloniyaga kelganida 29 yosh edi, hozir esa 42 ga kirdi. Soniyalar soatlarga ulangan kunlarda u o'zi uchun juda ko'p haqiqatlarni kashf etdi. Ozodligi qadriga yetmasa qiyin masala ekan bu. Hunar o'rganib, oilasiga foydasi tegadigan bo'lib yursa, Alloh barakasini berar ekan hamma narsani. Yoshingizda sho'xlik qilib, biz ham bilib-bilmay shunaqa ishlar qilib qo'ydik, afsuslanib yuribmiz. Afsus qilishdan hech qanday foyda yo'qligini bilgan Madamin aka bor kuchini hunar o'rganishga sarfladi. Kunlar o'tgani sari u mana shunday chiroyli san'at asarini yarata boshladi. Hammasi qo'l mehnatida, bitta apparat ishlatmayman. Bitta dona-dona hammasini qilib chiqaman. Ichlariga stol ustun, krushka, tilla buyumlar qo'yib chiqaman ichlariga. Sandu, bochka, mana shunaqa narsalar qo'yaman. Odam asabiylashganda ishlaydi, nerv foydasi rasa katta buni, bormi? Shunga yarasha mashaqqati bor endi. Katta sabr kerak, o'zimga lekin rasa yoqadi, bormi? Onam bilan o'tirgandek ishlab o'tiraman. 40 nafar shogirdga ustozlik qilgan Madamin aka devorlar ortida shunchaki yashayotgani yo'q. Undan tashqari yasagan mahsulotlarni xaridorlarga yaxshigina narxga pullaydi. Shunga yarasha maosh ham oladi. Har bir naqshlari mehr bilan chizilgan kemalar esa bir qancha ofislardan joy olib ulgurgan. Zakaz qilishadi. Kimdir yong'oqdan qilib berdi, parusini oq, qora, har xil mebelni svet qilib berdi, kattaroq qilib berdi, 2 metrli misol. Kimdir aytadi, ofisimga qilib ber, zalga qilib ber deydi, kimdir ishxonamga deydi. 500 mingdan 3 milliongacha. Ko'prog'ini yozsam, shu qilib 1 milliondan oshadi, 1.5 million. Madamin aka yaqinlarining bag'riga qaytishiga yana 3 yil qoldi. U ozod bo'lgach qanday ish bilan shug'ullanaman deb bosh qotirmaydi. Baxt bu ozodlikka chiqish, oilamni davrida, onamning yonlarida duolarini olib xizmat qilib yurish, shogirdlar olib yosh bolalar olib o'rgatdi mana shuni. Kredit beradimi, o'shanaqa olib mana shu sex qurishdi maqsadda. Muhtar G'ulom Nazirov va Xurshid G'ulom Nazirov, Hojik Barba Hozirov, Markaziy studiya. Jazoni ijro etish muassasalarida ayni paytda tuzalish yo'li haqida o'ylayotganlarning fikrlari, o'y-xayollari haqida ko'proq gapiriladi markaziy studiya orqali. Sabab boshqalarga ham ular his qilayotgan tuyg'uni yetkazib berish. Lekin shunday insonlar borki, yuqorida aytganimizdek, o'zidan o'zgalarni o'ylashmaydi. Va mana shunday ayrim kishilarning sababidan ayrim kishilarni deb Sardoba suv ombori piketida yorilish sodir bo'lgani va og'ir oqibatlarga olib kelgani haqida o'tgan yil ommaviy axborot vositalari tinimsiz xo'p va ko'p gapirdi. Va bugungi kunda Sardoba suv ombori suv to'ldirilmoqda omborga. Mansabdorlardan biri ko'r hassasini bir marta yo'qotadi, boshqa xato qilishga haqqimiz yo'q degan fikrni bildirdi. Navbatdagi lavhada
Sardoba suv ombori 2017-yilda foydalanishga topshirilgan katta hajmdagi suv jamlagich sabab 400 ming gektar hududda sug'orish ishlari yaxshilandi. Ammo 2020-yilning 1-maydagi suv toshqini qilingan ishlarning ko'p qismini yuvib ketdi. 90 mingga yaqin odamlar o'z uylarini tashlab chiqishga majbur bo'ldilar. Mas'ullar qurilishda xatoliklar bo'lganini tan olmoqda. Albatta, loyihada xato borligi bor. Ko'p savollar bor. Ularni bugun mana o'tirib hammasini ko'rib chiqilmoqda. Qarib 27 milliard so'mlik materiallar olinishi ko'zda tutilgan edi loyihada. 2018'da beriladi deyildi. Keyin 2020-yilda rejada bor edi u. İşler, loyihalar ekspertizadan o'tkazib, ishlar boshlanib, biz shu niyatimizga erisha olmadik. 2020-yilda bu to'liq tugatilishi kerak edi. Lekin o'zi suv omborida bo'ladigan ishlar barchasi tugallangan. Aslida suv ombori birinchi bosqichda 300 million kubometr suvni jamg'arish uchun tasdiqdan o'tgandi. Lekin to'plangan suv hajmi undan qariyb 3 baravarga, ya'ni 922 million kubometrga ko'payib ketgan. Nima uchun? Bu suv omborini mana shu aytaylik 300 milliondan 922 million kubgacha suv to'plash jarayoni qarab 10 yilga cho'ziladi. Lekin qurilish o'shanda qabul qilinadi, borib to'lgandan keyin, ya'ni komissiya a'zosi bo'lsak, uni kelib ko'rsak, bu suv hali 900 million kubometr bo'lganda bu platina ushlaydimi yo'qmi bilmaymiz. Hammamiz qanday imzo chekamiz, yana 10 yil kutaylik degan gap bo'lishi mumkin. Shuning uchun mana shu suv xo'jaligida albatta buni me'yoriy hujjatlari bo'yicha o'zaro qonunchilikda ham tegishli takliflar beryapmiz. Omborga suv quyilishi davom etmoqda. 230 million kubometr suv omborga tushgan. O'tgan yilgi holatga kelish uchun esa yana 40 kun kerak. Suv omboriga suv kiritilyapti. Har kuni mana shu 10 santimetrdan ortiq bo'lmagan miqdorda suv omborda bo'ladi va o'tgan yilgi vaziyatga yaqinroq suv bo'ladi. Omborlarda, aynan Sardobadagi suv omborida birinchi topshirilganda yarolik muddati yoki amal qilish muddati bo'lgan. Albatta 100 yilga mana shu suv ombori xizmat qiladi. Sardoba suv omborini qayta tiklash va loyihalashtirish uchun Rossiyadan mutaxassislar jalb qilindi. Ofatdan oldingi loyihaga bo'lsa 1 trillion 200 milliard so'mdan ko'proq mablag' sarflangan bu suv ombori to'liq qurilishiga oxirgi ishlar bajarganda 1 trillion 300 milliard so'mga yetar edi. O'sha payt qurilishda bosh bo'lgan tashkilotchilar ayni paytda suv omboriga yetkazilgan zararni o'z hamyonlaridan qoplab berayotganini ham bilib oldik. Damb yetkazilgan zarar qoplash bo'yicha o'sha ishlarni ular loyiha asosida ular amalga oshiryapti. Bu birinchi etapdagi ish. Ular o'zining hisobidan qo'yibdi. O'tta davlatning bir so'm puli yo'q. Yuqoridagi gaplarning hammasi birinchi bosqich haqida edi. Ikkinchi bosqichda esa tender bo'ladi. Mana shunaqa shaffof tender bo'ladi. Tenderning shartlari ham hali loyihani o'zi ham tugallanmagan. Loyiha tugallanadi. Xalq bilan hali aytganimizdek maslahatlashib, hajmi hammasi kelishilgandan keyin shaffof tender bo'ladi. Turli gap-so'zlar yetkazilgan zararlar, amalga oshirilishi kerak bo'lgan ishlar. Bularning hammasi yurtimizdagi 58 ta suv omborining bittasi haqida edi xolos. Lekin birgina suv ombordagi holat ko'p xulosalarga sabab bo'lgani ham bor gap. Ko'r hassasini bir marta yo'qotadi, biz ikkinchi marta xato qilishga haqqimiz ham yo'q. Xudo xohlasa, o'sha hududda hamma tinch uxlaydi, muammo bo'lmaydi. Mamadiyor Muxtorov, Hojiakbar Ubaydullayev, Markaziy studiya.